Assalomu alaykum va rahmatulloh. Xabaringiz borki, bir necha kun avval oramizda, bizning ichimizda o'zini ta'sirli hikoyalari va ibratli voqealarini aytib berishligi bilan tanilgan birodarimiz Abdukarim Mirzayev Turkiyada qamoqqa olindi. Mana bu qamoqqa olinishligi hech bir ayblovsiz, hech bir sababsiz qamoqqa olindi. Mana shuning uchun ham Alloh taolo u birodarimizni mushkulini oson qilishligini, u birodarimizga Alloh taolo tez kunlarda, mana shu kunlarda o'z nusratini berishligini so'rab qolaman. Bundan tashqari sizlar ham birodarimizni haqqiga duo qiling. Nimagaki birodarimiz ham Alloh taolaning roziligi uchun ichimizda xalqimiz uchun foydali bo'lgan ma'lumotlarni berib kelayotganda, yana oramizga qaytib mana shu foydali ma'lumotlarni berishlikda davom etsin. Tez orada birodarimizni oramizda ko'rishligini nasib etsin. Duolaringizda birodarimizni ham eslab qo'ying. Va birodarimiz haqqiga musulmon bo'lib turib yomon ishlarni rejalashtirayotgan insonlar bo'ladigan bo'lsa, Alloh taolo o'zi hidoyat bersin. Agar musulmon bo'lmasdan birodarimiz haqqiga yomon ishlarni rejalashtirayotgan bo'lsa, Alloh taolo o'zi kifoya qilsin. Birodarimiz haqqiga mana shu joylarda turib duo qilib qolamiz. Alloh taolo mushkullarini oson qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.